Assalomu alaykum, Turg'un tog'a, yaxshimisiz? So'kinmay gapir, maqsadga o't. Ketmaningizni berib turing. Ketman yo'q, jo'ra. Ha, yo'qmi? Mana ketman. Mana bor ekan-ku. Ketmanimiz yo'q-ku bizarda, o'g'lim. Ha, bor. Shu ketmanmi bu? Ha, olib ketaver bo'lmasa. Shu ketman bo'lsa. Keyin olib chiqib beraman. O'zingni pulingni olganmisan shu ketmanni? Ha, Nimaga berding? ha, ularda ham aravachasi bizatiki-ku. Ulardan narsa olib kelsang olib kel, lekin bizlardan bir narsa berma. Shuni bil. Qachon ko'karaman, ha, qachon? Ha, qo'shni, bu faylasuf o'g'lingizni qayerga olib ketyapsiz? O'g'ilchani qo'lchasi chiqibdi. Shuni soldirgani aytyapman. Qo'ysin onaga. Ya qayerlarga olib borasiz? Mana man solib qo'yaman. O'g'lingizga ichingiz ko'ymaydi. Qarang, qo'li ko'karib ketgan, ishib ketgan. Bir so'm xarajat qilgingiz kelmaydi, ha, o'g'lingiz uchun. E, u qo'li emas, bunisi. Farqi yo'q. Bunisimi? Tomirdan o'tgan, shunga qara. Og'riq bormi? Ay, Bormi og'riq? Qo'shni, nima qilyapsiz, ey? Jimang siz. E, e, Og'riq bormi? ey, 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 azob beryapsiz, ey. Jim deyapman sana. Ay. Man o'zim davolayman, e, man tangimni erkagi bo'laman, bildingmi? Qo'shni. Jim. Qanday og'riq? Ay. Bormi og'riq? Yana. Ey, Yana. qo'shni, nima qilyapsiz, ey? Ey, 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 Endichi? ey, ey, Endichi? nima qilyapsiz, ey? San jim tur. Endichi? Ay, qo'lim ishlamayapti. Nima bo'ldi qo'lingizga? Qo'limni sezmayapman. Bo'ldi, ketaver. Yurek, Yo'lma, ket. ket. Amin, Allohu akbar. Chi chi dur dur, o'zi yashagan. Agar kechigib